Assalomu alaykum. Hilolidan YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi ko'p qanishqozlar. Xudo xolosa mana bugun ham Sayfullo akamizni otanjamlarni magaziniga, ya'ni do'koniga tashrif buyurdik. Xudo xolosa bugun sizlarga otanjamlar haqida qisqacha ma'lumot beradi, narx-navolarni tushuntiradi. Oluvchilar bo'layotganlar bo'lsa, uzoq yurtdan turib olamiz deganlar bo'lsa, dastlabki xizmatlari bor hammasi. Sayfullo akamiz o'zi bemalol sizlar tanishtirib ketadilar. Videoni tomosha qilyapsizmi? Bitta-bitta like bosib kuval bulan urup zancip taşıyanızlardan hem yerge patrisa sakıp kanalımızga ilk yeni telegram grup olarak tarikat taşıyan. Kuda olası bana otancımlarını magazinine kira aldık. Bana sayfı lokyamızda özleri. Hüke canım, assalamu aleyküm. Rahmat, kuda geçkiz. Ha, rahmat ki aldık. Hani siz işler riskiyeti yaptı mı? Hani rahna ola bilen başta bir vardık onda sayfı lo. Videomuzda avalan bol, assalamu aleyküm aziz YouTube kuzatıcıları. Bana bugün biz Samarkand şahardan ot anjomlar to'g'risida videomizni boshlaymiz. Endi ot anjomlarda bizda jugan, uzangi, egarlardan boshlab hamma narsasi bor. Kumush kompleklar ham bor. Mustang original etiklar va zashitniklar, plastmassali zashitnikni bizga juda ko'pchilik so'ragan. Qozog'istonniki zashitnik deyishgan. Original zashitniklari otning oyog'iga va chavandozlarning oyog'idagi zashitniklardan birinchi boshlasak. Boshlanishiga mana zashligimiz etikniki. Bu eng arzoni 130 ming. Ichki igizdan qilingan, plastmassasi yo'q bu, bez plastmassa. Xo'p, bizdagi mana hozir mana plastmassa qo'yilganidan tayyor bo'ldi. Mana bu da plastmassasi bor. 250 ming bu. Plastmassali zashligimizni to'r xil variantlari bor ekan mana. Mana bu ham plastmassa. Mana ular endi original o'sha boyiga aytganimizdek Qozog'istonniki ko'pchilik so'raydi. Zashnigimiz bunisi 300 ming, mana bunisi 350 ming. Plastmassa qo'yilgan ikkovida ham mana plastmassasi bor. Rangi har xilidan chiqaramiz mana. Endi etigimiz. Etigimiz mana ko'rib turganingizdek Mustang original. Mana. Mustang original bu 850 ming. Bu etikni arzonroq varianti ham bo'ladi, u 550 ming bo'ladi. Undan hozir tugagan, mana bunisi bor aka, bu 850 ming. 42, 45, 46 razmerlari bor. Xo'p, mana bu tomonda esa mana ayillar, kimga agar ayil kerak bo'lsa, ayil pishtonlarimiz. Mana hozir ayillardan ko'rsatamiz. Aka, bir 600 ta, 700 ta ayilimiz bor aka, mana yerda, mana pishtonlardan. Ular hammasi terib qo'yilgan. Ayılımız 8'li, narxi 110 ming, içi adiol, üstü sintetki, çözülmeydi. Katta küçük razmer, eğer razmerini ölçüp keseler, şöyle de uyuge, şu dükkanımızda, şunu keltalatı biramız, bunu uzumuz, bu biramız. Bana bunisi 180 ming, bu adiolli. Bunu eni 10 santimetr. Bunu hem gelişi biramız, geliştirip, katta küçük kılıp biramız. Bizdeki bana çilgi cahaldırık, tokum yostukça değil adı. 750 ming kojinli. 750 ming. 550 ming dermantinli bor. Keyin yana rossiyski kigizdan qilinganlar bor. 1 million 700 ming. Toza rossiyski kigiz 1 million 700 ming. Otning ko'kragiga egar orqaga ketmasligi uchun mana bu imildirig'imiz bor. Imildirig'ni 12 xil rangda tayyorlab beramiz. Hozir 4 xili bor. Xudo xolasa har xil ranglarda qilib beramiz. Mana emblema o'rniga boshqa narsa ham qo'yib beramiz. Raqam yoziladimi? 1 2 009 har xil yulduzcha qo'yib berganmiz. Mana shu aka. Hozir bu tomonda esa mana otning oyog'iga zashitnik. Zashitniklar ko'rib turganingizdek, mana har xil ranglardan bor. 130 ming to'rttasi. 130 ming bu tuyoq zashitnik. Mana bunisi 100 ming to'rttasi. 4'tasi 100 ming. Bunisi esa 80 ming. Ko'pchilik bizga yozadi, aka faqat qimmatimi? Yo'q, endi u qimmatligini hisobi toza teri, mana lenta qo'yilgan. Bunda esa bunda qo'yilmagan. Buni narxi 80 ming. Kelishtirib beriladi. Bizda mana imildirib qora rangda va salat rangda. Mana yerda to'rburchak zashniklar. To'rburchak zashnigimiz 250 ming bu original.
kalınıdan kılıngan tortası. Bana bitti, ikide, üçte bulsa, bana o torttu bana. Bana şu tortası bitti otlik, narkı 250 min. Geliştirip biramız, bunu başka çarangları ham bor. Bana bunusu bulsa, o zaman bunu ham ikide, bana bu torttu. Bu tortası 200 min. Bana şu zaşnigimiz, tortası 200 min. Bu ham otning oyog'iga gel. O butonunda indi yostıkçalarımız var. Bana kaşlağıçlar. Kaşlağıçlarını bana Evropeyski. O bunu kudu manu sartaroşlarda bana arrakayçı deydi. Kudu şuna kabul. Her taraganda ortıkçı cününü kesip uzun optaşıydı. Otke. Bunu da arka olmuş 5000. Geliştirip biramız. Bu arra tarok deyildi. Bana körüp durup sular. Bana şunda kaşlagan paytı ortıkçı cününü optaşıydı. Bunu ise kunlik kopkardan kegandan keyin tozalangani bu ham qashov mana bu iki tomonlama mana iki tomonlama bu yuvintirganda ishlatiladi buni ham narxi 65 ming plastoyimiz bor plastmassadan o'zi 25 ming so'm buni ham kelishtirib beramiz bizda hozir mana endi yopinchiqlarimiz bor yopinchig'imiz mana 250 ming brizinli 250 ming. Narxi 250 ming. Mana bu 350 ming. Bu oq brezentdan yasalgan va samolyotchali. Narxi 280 ming. 250 mingdan 650 minggacha yevropeyski yopinchiqlar bor. Mana, mana ular yevropeyski. Otni ustiga taqilganda shuni ochib ko'rsatamiz mana. Mana shu yopinchiqimiz, mana ko'ryapsizlar yopinchiq, ko'p yopinchiq har xil rangda, har xil fasonda chiqariladi. Mana ko'krak tomoni, mana yugurgan paytda xalaqit qilmaydi. Mana ikkita ayili bor, o'ziniki. Tayyor. Bunga hech qanday ayil bog'lanmaydi. Narxi 650 ming, juda qalin yopinchiqimiz. Sovuqdan endi bundan bu yog'iga mana sovuq havoda otlarni issiq tutadi. Bizda mana fartuklar bor. Fartuklar 250 ming, 200 mingdan mana yozilmagan. Yuqalari 200 ming so'm. Buni ham qalin yuqasi bo'ladi. 200 ming fartikni o'zi mana. 200 ming mana shu fartik 200 ming so'mlik fartigimiz. Hozir men ko'rsataman. Mana hozir mana o'zi esa qalin fartik va laqabi yozilgan. Sniper yozilgan. Mana bu fartigimiz esa 300 ming so'm bilan chiqadi. Kimyaga kerak bo'lsa mana shu laqablar yozib beramiz. Biz o'zimizni qo'lda. Uzog'i 2 kun, 1 kun oldin telefon qilib murojaat qilishlari kerak. Otning og'ziga tishlamasligi uchun namornik. O'zi mana u namornigimiz narxi 150 ming. Mana bunisi ham mana kojini qora rangda, kojadan qilingan 150 ming tishlamaydigan, tishlaydigan otlarga bu. Og'ziga qilinadi, faqat suv ichadi, ovqat yeya olmaydi. Ko'pkariga olib borganda tishlamasligi uchun. Bizda mana kojinli fartigimiz bor. Kojinli ko'pchilik so'raydi, juda qalin, yirtilmaydi, hech narsa bo'lmaydi bu kojinli fartigimiz. Narxi 500 ming so'm. Kelishtirib beramiz. Telefon qilib murojaat qilsalar, mana shu fartik 500 ming kelishtirib o'tib beramiz. Mana shu ot anjomlar do'konimizda ko'rsatmagan anjomlar bo'lsa agar, telefon qilib murojaat qiling. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Telefon qilib Telegramda murojaat qilsangiz, lokatsiya tashab beramiz, to'g'ri manzilga yetkazib keladi. Sizga ham rahmat, Sayfullo. Rahmat bo'linglar. Chavandozlarga omad tilaymiz. Sizda ham ko'pkarda ko'plar so'rayapti, sotuvga chiqsin deb. Xudo xolasa chiqish niyatimiz bor. Ko'pchilik o'zimizga ham juda yozganlar. Ayrim sabablarga ko'ra 2-3 kun Telegramda kirmagan joylarimiz bo'lgan. Endi misol nuqta zakaz qilishdi. 20 ta nuqta yopinchiqlarga laqab yozib berish, kimdir telefon qiladi, 10 tasiga sirasi yozib bering deydi. Bizga Telegram kirishga vaqtimiz bo'lmadi. Obunachilar to'g'ri tushunasizlar. Qo'ldan kelgancha mana yozib tayyorlab beryapmiz. Sizlar ham sog'-salomat bo'linglar. Xayr, ko'rishguncha. Rahmat sizga ham kattakon. Mana akalar qo'ldan kelgancha Sayfullo narxlar bilan tanishtirdi. Hammaga rahmat. Addushi. Sizlar kutib qolamiz magazinimizda. Bemalol kelaverasizlar, savdoni qilib, otlaringizga kerak narsalar olib ketasizlar. Hammaga rahmat. Addushi, like bosib, podpisasi qilib qo'yasizlar.